Navbahor tumani tibbiyot birlashmasining travmatologiya bo'limi. Tungi soat 21:20lar chamasi. Tez tibbiy yordam avtomashinasida olib kelingan bemorni avtomashina haydovchisi urib yuborib, hech qanday yordam ko'rsatmasdan qochib qolgan. Umba to'g'ris qilmadish, kelik olib, arqada mashina shaqqini eshitdim, baytim ikkita uchta mashina kelib urib, nabog'i o'tmasin degan maqsadga o'zim chetga oldim yana. Mashina usta Yon boshida aylandim shunday. Shu yo'l yon boshiga yiqildim boshini mana qasiga. 30 yil kommunal xizmat ko'rsatish sohasida faoliyat yuritgan 1972-yilda Navbahor tumanida tug'ilgan ushbu fuqaro 2022-yilning 24-mart kuni Navbahor tumani hududidan o'tuvchi 4R63 davlat ahamiyatiga ega avtomobil yo'lida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi uni mana shu kasalxonaga kelib qolishiga sabab bo'ldi. Hozirda bemorimiz bosh miya yopiq jarohati, bosh miya chayqalishi, chap boldir suyagining yopiq sinishi, peshona sohasi yirtilgan jarohatlari bilan davolanmoqda. Bu haqda tibbiyot xodimlari tomonidan ichki ishlar organlari navbatchilik qismiga kelib tushgan xabarga asosan zudlik bilan yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan hudud o'rganilib, qidiruv harakatlari olib borildi. 24 soat ichida bu xatti harakatni sodir etgan huquqbuzarlar aniqlandi. Shu haydovchilik guvohnomasini olganga o'qishga to'liq qatnashish kerak ekan. To'liq qatnashmaganligim sababli shu xatoga yo'l qo'ydim. Haydovchilik guvohnomasini olganiga atiga bir yil bo'lgan tajribasiz ayoliga rol boshqaruvini ishonib topshirganini ta'kidlayotgan fuqaroning gaplari negadir unchalik ishonarli emasdi. Uchlay, qaysir uchlay, opa? Mana buni. Hozir avtomashinani boshqarayotganingizda qo'l tormozini tushirmasdan harakatlanasiz. Shuni bildingizmi? Ayolingiz homilador bo'lganligini bilib turib, yana bu kishiga rolni berdingiz. Menda hujjat yo'q, menda. Har ne bo'lganda ham jabrlanuvchini og'ir ahvolda tashlab ketish noinsoflik va hech qanday insoniylik talablarga mos ish emas. Sarosimada qolgan farzandlar er-xotinning bu qilmishini kechirarmikan? Hozirda holat yuzasidan Navbahor tuman ichki ishlar bo'limi tergov bo'limi tomonidan Jinoyat kodeksining 266-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ayni paytda tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Bu kun Sabina Xo'jayeva, Abror Ikromov, Navoiy.